I'm 21 years old. I'm from Uzbekistan. Yoz fasli yo'llaridan. Yonimda har bir so'zda bir nigoh. Men sen bilan tanishgan oromgoh. Hammani tabriklayman, jahon chempionati chiqqanimiz bilan. O'yin qanday o'tdi? O'yin haqida keling. O'zinglar ko'rdinglar, ko'rib. Butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga fikrlaringiz. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hamma qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat. Butun O'zbekiston xalqini g'alaba bilan tabriklayman. Xudo xohlasa, endi 5-kuni ikkinchi g'alabani qo'lga kiritib, jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritamiz.